Buxoroyi Mir Arab madrasasida ikkita talaba hayit kuni deydi. Birinchi safga o'tirib hayit namoziga chiqib, birinchi safga o'tirib olibdi. Biroz o'tirsa, qani yo'l beringlar, po'sht qochinglar, yo'l ochinglar desa, Buxoroni amiri ali davlat arkonlari bilan kirib kelayotgan ekan. Endi oldidan joy beribdi, o'tiribdi. Haligi talabalar podshoh amir o'tirgandan keyin bittasi qitmirlik qilib ataylab podshohga eshittirib, do'stim debdi, hali kursdoshiga do'stim ha desa, shu podshohimiz amiril Buxoro agar 1000 dirhamdan pul berganda ikkalamizga keyingi Qurbon hayit kuni o'sha amirimizga bir Xizr alayhissalomni ko'rsatardik debdi. Hayit namozlar o'qilibdi. Hamma tarqaysa, amir ey bu yoqqa kellaring debdi, bu yoqqa kelinglar debdi. Boya nima dedilaring? Agar Buxoroni amiri 1000 dirhamdan pul bersak, keyingi hayitga, Qurbon hayitiga Xizrni ko'rsatamiz dedilaringmi? Salletdi, ham bizni etdik. Xazinabon debdi. Labay. Bularga 1000 dirhamdan ber debdi, tez dedi, berdiribdi. Xursand endi cho'ntagida pul to'layu, naryoqda gamburger, manbarda chizburger. Endi xursandda 1000 dirhamni dadasi bermaganda 1000 dirhamdan pul xursand kunlar o'tyapti, yegan oldida, yemagan orqada. Kunlar o'tibdi, bir kun bittasi g'amgin bo'lib o'tirganimish. Narigisi nima bo'ldi senga? A nima xafasan? Hali ham amirimiz bergan 1000 dirhamdan bir 400 yoningda-yu, nima xafasan sen, ahmoq debdi. A ertaga hayit-ku debdi. A nima bo'pti hayit bo'lsa desa, a Xizrni ko'rsatamiz dedi-ku. Amirga ertaga nima degan odam bo'lamiz? Qanaqa Xizrni ko'r? Voy, shunaqa kun o'tib ketdimi, hayitmi? Endi haligi va'da chiqib o'sha yerda o'tirsa, yana Buxoroni amiri kelibdi. Qani qochinglar, yo'l ochinglar, yo'l beribdi, boshqa qilibdi. Hayit namozlar o'qilibdi. Endi hayit namoz tarqab ketyapsa, vazirni qitmirligi tutib qolibdi-yu. Podshohim debdi, mana bu ikkita bolani eslayapsizmi debdi tirranchalar. Kim bu desa, oldingi hayitda 1000 dirham podshohimiz 1000 dirhamdan bersa Xizrni ko'rsatamiz deb va'da qildi. Qani Xizrni ko'rsatsin endi. Ha, shunaqa gap bo'luvdi. Esidan ham chiqib ketgan ekan u. A dunyo davlat tashvishi, xalq tashvishida shuni turadimi? Shu mayda narsa turadimi? Esidan ham chiqib ketgan ekan. Ha, shunaqa gap bo'luvdi. Qani Xizrni ko'rsatilsa, haligi talabalar boshini egib turgan. Endi olovga kerasin sepishni boshlabdilar Qitmir vazirda. Podshohim, sizni aldasa, siz meni aldasa mayli edi. Sizni ham aldaydimi podshohim? Bu nima degan gap bu? Qanaqa bedodlik bu? Ha, sizni aldaydimi? Bu chorasi ko'rmasak bo'lmaydimi? Jazo qilmasak bo'lmaydi. Agar ertaga indamay ketsangiz, sizni yana aldaydiganlar ko'payadi. U keyingi vaziri yana u ahvol, keyingi vaziri yana shu ahvol haligi alangalatiribdi. Endi xo'p, nima jazo beramiz desa, birinchi vaziri qani siz jazo tayinlang desa, podshohim debdi. Mana agar maslahatimga kirsangiz debdi, bularni terisini shilib, terisidan qop tikib, somon tiqaylikda Buxoroni shahriga kirishda darvozaga osib qo'yaylik bularni terisiga somon tiqib debdi. Xalq bilsin, podshohni aldashlik oqibatini bilsin debdi. Siz nima deysiz ikkinchi vaziri podshohim mani maslahatimga kirsangiz debdi, bularni jallodga topshiring, tanasini mayda-mayda qilib ovchi itlaringizga yedirib yuborsin debdi. Uchinchi vaziriga siz nima deysiz desa, uchinchi vaziri aytibdiki, olam panoh debdi. 1000 dirhamdan bu talabalarga oldingi hayitda 1000 dirhamdan bergan bo'lsangiz, sizday janobi oliylariga Buxoroyi sharifga 2000 dirham nima bo'pti debdi. Pulmi shu ham debdi. Mani maslahatimga ko'rsangiz, yana bularga 1000 dirhamdan pul bering debdi podshohim debdi. 1000 dirhamdan. Bular o'qishni bitirib o'zlarini shaharlariga boradi, imom bo'ladi, xalqqa ma'ruza aytganlarida ehson haqida gapirganda albatta sizni eslaydi. Biz talabalik paytimizda Buxoroni amiri Ramazon hayitida bizga 1000 dirhamdan bergan edi. Yana Qurbon hayitida yana 1000 dirhamdan bergan deb sizni alqab, sizni shunaqa maqtab duo qiladi. 1000 dirhamdan bering yana mani gapimga kirsa, o naryoqdan bir mana shu to'ra dodamga o'xshagan oppoq soqolli mo'ysafid qarsak chalib asl nasl asl nasl deyotganimish. E bu yoqqa keling siz, nima bu baqiryapsiz? Nima asl nasl deyapsiz? Kimsiz debdi. Endi ey podshohim debdi, mana bu vazirlaringizni chiqargan hukmiga qarab hayron bo'lib asl nasl deyapman debdi. A nima dedi desa, mana bu ahmoq tomi ketgan birinchi vaziringizni qarang debdi. Hey yo'q, be yo'q, birovni musofirchilikda ilm o'qib yurgan bolasini terisini shilib, somon tiqib, anitga osib qo'ying deyapti. Shu ham hukmmi? Shu ham inson ishimi debdi. Nimaga bu bunaqa hukm chiqardi bilasizmi desa, yo'q desa, buni ota bobolari somonchilik bilan shug'ullangan, somon sotardi. Bularga qizig'i yo'q. Odamni terisimi, qopmi, salafanmi farqi yo'q. Shu somonni qoplasa bo'ldi. Qarang, birovni bolasini terisiga somon tiqarmish deydi. Bularni o'sha nasli buzuq edi, somon sotar edi bular. Endi ikkinchisini ahmoqligini qarang. Hey yo'q, be yo'q, birovni gulday farzandini maydalab chopib itlarga tashlab yuboringlar. Bu nima uchun hukm chiqarsa, buni otalari it boqardi debdi. Itchilik bilan boqib o'shandaqa it urishtirish bilan dunyoga xalqqa kelgan bu. Ko'rdingizmi, birovni bolasini itga yedirib. Mana haqiqiy vazir uchinchi vaziriz debdi. Haqiqiy nasli toza, nasliga hech qanaqa shubha aralashmagan nasl pok, mana shu palagi toza inson mana shu. Qarang, oliyjanob hukm. Mani haligi gapimga kirsangiz yana 1000 dirhamdan bering. Sizday oliyjanobga nima bo'ldi? Nima bo'pti 1000 dirham deb. Mana haqiqiy inson debdi, haqiqiy nasli toza odam. A xo'p, siz o'ziz kimsiz debdi haligi mo'ysafidga. A bular sizga Xizrni ko'rsataman deganmidi podshoh? Ha, ko'rsataman degan edi. A mana men Xizrmanda degan ekan. Birodarlar, naslni juda ehtiyot qilish kerak.